Afsuslanibman shu payt seni qaytarganimga. O'sha qing'ir yo'llar yururgani yaxshi edi. Halqa gul tutun ertalabgacha yana zinov. Ertasiga farishtani yo'q bo'lasan sipo. Qaytadi yaxshi kunlar, lekin qaytmagansan. Baxtimni bir bo'lagi eding, shuni bilasanmi? Yoki bila turib o'zgasiga ketyapsanmi? Nima bo'lsa ham baxtim qaytsin faqat sensiz. Sensiz tirikman qara, bo'lsam ham chalajon. Bir kuni o'zsizman deya afsuslanmayman balki. Hayot o'yinlari adashtirmasa yo'llardan. Taqdirimda bo'rini ko'raman peshanamdan. Bu tutun beradi dam, unutsamda barini. Lekin o'sha tutun chizadi visolini. Unutkim keladi seni, afsus iloji qancha. Lekin atrofingda seni sevganlar ancha. Charchadim o'zimni o'ylashdan har kun seni deb. Bu azobli bir kuni kelib tugarmikin taqdirim? Mani o'rnimda bo'lsang chidarmiding bariga? Yoki chiroying bilan yor bo'ldingmi o'zgaga? Yor bo'ldingmi o'zgaga? Yor bo'ldingmi o'zgaga? Insof sari yolg'onlarni gapirga uyalib. Aybdor asli bo'lsasan, yana savol berasanmi? Kim o'zgani bag'rida azobda qolgani kim? Shu tanlagan hayoting senga foydalimikin? Yana mani unutdingizmi deb maktublar yozma. Senga sevgim xatladim, nochor ahvolda so'zladim. Bitta yurakda ikkita jon, faqat maniki qabrda. Faqat seni so'zlaring qon bo'lib oqsin satrda. Bo'lib oqsin satrda. Bo'lib oqsin satrda. Qor kabi oppoq yo'llarimni qora izlarisan. Ushalmagan orzuyim, yagona armonimsan. O'sha maqsad niyat qilingan ko'chalarda yo'li chekkasida qolgan nadomatimsan. Nafas olaman, qaytaraman o'zimga har kuni. O'zingni bos yuragim, sani aybing yo'q bilaman. Nega unda har kuni biqqa nafas yuragim? Baqirsam ham, chaqirsam ham yorim mani eshitmaydi. Niyat qilardim man bilan esimda hammasi. Qiziquv bilan bo'lsa nimani niyat qilyapsan? Yolg'on ekan Alloh uchun sevaman degan so'zli. Yolg'on ekan qadr qiymat etildi faqat so'zdi. Sevganim sevgani pulli qiymati tarozi. Sotilib ko'rinmadi bergan va'dalar vafosi. Yana yomonimanmi? Mayli indama, hayoting davomi hali yaxshilarni ko'raman. Yaxshilarni ko'raman, yaxshilarni ko'raman. Insof sari yolg'onlarni gapirga uyalib. Aybdor asli bo'lsasan, yana savol berasanmi? Kim o'zgani bag'rida azobda qolgani kim? Shu tanlagan hayoting senga foydalimikin? Yana mani unutdingizmi deb maktublar yozma. Senga sevgim xatladim, nochor ahvolda so'zladim. Bitta yurakda ikkita jon, faqat maniki qabrda. Faqat seni so'zlaring qon bo'lib oqsin satrda. Afsuslanibman shu payt seni qaytarganimga. Sevganim sevgani pulli qiymati tarozi. Alkogol tutun ertalabgacha yana zinov. Yana yomonimanmi? Mayli indama. Baxtimni bir bo'lagi eding, shuni bilasanmi? Hayoting davomi hali yaxshilarni ko'raman.